Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne yaşınız? Söz sağlık diyorsun. Ahmet. Alo. Uzak oldu. Antek yapmışken gördük maklum. Ötken İngiliz'de Ramazan'da maklumum. Şu boyunca o aleyküm nümelerdik ve şey efirler edip görüp yana neyken aleyküm sağlık Samarkandilerde nümelerini siz orka aleyküm koygenleri geçtim de. Bir Müslüman insandı, Müslüman insan müşrik dese, ahli bidat, adaşken, batıl degenlerde hazır ki nimada şariatta hüküme kanaka mı dedi şariatta? Umumi ra kattara mavzu bu, bir adamını müşrik deyiş, kafir deyiş, ahli bidat deyiş kategoriyaları bular. Bir Müslümanını adette la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip durgan adamını kafir dese, kafir deyip aytilgen gap yok alıp gitmeydi. Yani parlanıp yok alıp gitmeydi. O elbette kim midir tapadı o. Birinci aytilgen adamı baradı. Eğer aytilgen adam kafir bulmasa o aytken adamı kaytadı degen hadis var İmam Müslim'de. İmam Müslim bu hadisini mukaddimede keltirganlar. La ilahe illallah kelimesini fazli doğrusudaki boblarda bunga ko'p to'xtalganlar. Müslüman adam Müslüman adamını kafir demeydi. O şahsi adavat bilen aytadi bazıları. Mesela yakında ben onu Mahmud degen Mahmud ismiga noloyiq bo'lgan bir yolg'onchi bor. Ukrainada o'tiribdi. O'sha bola çıkıp alıp beni Müslüman mas diyebdi. Onu bilemeyin şimdi. Ne demek ona kadar yetkenini? Alemden ay diyebdi o. Çünkü şakını sindirip koyduk. Onda şakam yok da dümünü kayırıp koyduk. Dümünü kayırıp koyduğumuzda alemini alalmayı indi beni kafir diyebdi. Vay. Ben kafir bulsam na'udu billah. Yeryüzde Müslüman yok demek. Kara kızı gibi kelimesini aşkara aytib turgan, tavhidni himoya qilib turgan, ateistler bilen, İslam muhalifleri bilen, İslam'ını himoya qilib qo'ldan kelganicha endi, ben özümünü figura demoqchi emasman. Bir Müslümanını kafir deyiş mümkün. İlla şahsi adavati uchun kafir deyapti. Ben kafirmiş mi? Eğer ben kafir bulsam, na'udu billah. Mahmud diyor, ilmi yok. Mahmud diyor. Mahmud'ni. İlimi yok. Mahmud'ni. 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 Eğer ben kafir bo'ladigan bo'lsam, Mahmud'ni xotini taloq bo'ladi. Nimaga? Men chunki kofir emasman de. Meni kofir degan gapi o'ziga boradi. O'zi kofir bo'lgandan keyin xotini taloq bo'ladi. U uni unga farqi yo'q. Mahmud'ni ilmi yo'q. İlmi yo'qligini hamma biladi uni hozirgi kunda. Yolg'onini tan ola olmaydigan darajada nomard. Bechora. Endi boshqalar ham. Endi boshqa kategoriyalar bor. Mushrik deyish, kofir deyishi bir xususiyati u ham. Bir jamoa chiqib olgan, salafiymiz deydi, soxta salafiylar. Ular chiqib olib nima deydi? Ahli sunna val jamoani tasavvuf namoyandalarini ya'ni quburiy mushriklar deydi. Mushrik bular quburiy qabrga sig'inadi deydi. Va ular ilzom bilan gapiradi. Ilzom bilan gapiradi degani siz aytgan gapingizga sizdan javob so'rab o'tirmaydi. Sizni aytgan gapingizni o'zlarining maqsadlariga ma'noni chiqarib olishadi-da, mana shunga ko'ra bu kofir deydi. Soddaroq tushuntiray sizga. Bu sizga boshqalarga ham anaqa bo'lsin. Mezon bo'lsin. Nima qilishadi aytaymi? Masalan aytadiki falonchi kofir deyishadi. Yoki falonchi mushrik deyishadi. Nimaga desa, chunki eshigining tagida tol ekib qo'yibdi deydi. Nima qilib tol ekib qo'ysa? Chunki tol deydi, teskarisi o'qsang lot bo'ladi deydi. Ko'rdingmi deydi? Bular ataylab ekkanda tolni ekkan orqasiga o'qsang lot bo'ladi. Lot bu Arabistonda eski zamonda mushriklarning butini xudosini nomi bo'lgan. Ana ko'rdingmi deydi.
Mana shu darajada saviyasiz odamlar. Mana shu darajada o'zlarining lavozimlaridan chiqarib olib, tashqarida turgan odamni mushrik qilishlik uchun harakat qilayotgan odamlar. Hay tolni eksangiz, teskarisiga lot bo'lishligi qanaqasiga sizni mushrik qiladi? Bu voqealikda yo'q narsada, men misol aytayapman. Ularning siz bilan bizni mushrik deyotganlaridagi dalillari shunga o'xshaydi. O'zlari teskarisiga, o'ngisiga, paralleliga, gorizontaliga narsalarni chiqarishadi-da, ha, demak sen kofirsan, ha, demak sen falonchisan deydi. Qanaqasi unaqa bo'lishi mumkin? Ilmiy asosi yo'q. Endi ahli bid'at haqida. Ahli bid'at masalasi biroz kengroq. Ahli bid'at salaf fahmida aytilmagan gapni aytgan odamga ahli bid'at deyiladi. Bid'at nima? Bid'at o'zidan oldin shar'iy dalili bo'lmagan amalga bid'at deyiladi. O'zidan oldin shar'iy dalili yo'q. Endi bid'atni ta'riflari bor. Bid'at zalolat bid'atlar bor. Bid'at hasanalar bor. Bid'at vojiblar bor, vojib bid'atlar. Bularni kategoriyalari, bo'limlari bor. Buni bugun bo'lgani yo'q odamlar. Qadimdan bo'lib ketishadi. Zalolat bid'at nima? Aqidada bo'ladi. Inson aqidada salaf aytmagan gapni gapirsa, u ahli bid'at bo'ladi. Uni ba'zilari bid'at toifasida qoladi, masalan, shi'alarga o'xshagan yoki xavorijlarga o'xshagan yoki mu'tazilalarga o'xshagan yoki jabriy, hashaviy ga o'xshaganlar. Bular aqidada o'sha salaf ummat gapirmagan gapni gapirishgan. Masalan, xavorijlar musulmon odamni kofir deyishgan. Aqida bu. Nimaga? Gunohi kabira qilgan odam dindan chiqadi deyishgan ular. Benamozni kofir deyishgan xavorijlar. Kofir bo'ladi, o'ldirish vojib deyishgan. Hazrati Ali'ni kofir deyishgan. O'zlaridan lavozimul qavul, ya'ni bir gapning yonidan ma'no chiqarib olishib, mana shu ma'noga ko'ra Ali kofir deyishgan. Bid'at gap bu. Bid'at gap bu. Qadimda salafda yo'q, sahobalar bunaqa demagan. Aroq ichgan odamni olib ketishgan payg'ambar alayhissalom oldilariga. Urib tepib. Shunda payg'ambar alayhissalom, "Hoy, buni aroq ichganiga munosabat qilinglar-u, undan ortig'ini qilmanglar bunga. Bu axir Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi" deganlar. Aroq ichgan odamni amal qilgan zahoti kofir bo'lmaydi. E'tiqodiy masalalarda yangi gap gapirgan odam ahli bid'at, zalolat bo'ladi. E'tiqodiy masalada. Masalan, aqidani uchga bo'lib olishdi. Rububiyatdagi tavhid, uluhiyatdagi tavhid, asmoi sifatdagi tavhid. Yaqinda u aniga Mustafa Adavi degan bir amaki borlar Misrda. Misrdagi ulamolar quvib yuribdi, u kishi hech tutquch bermayaptilar. Mustafa Adavi hukmda ham tavhid bor, to'lga bo'lib oldilar u kishi. Hozir qo'yib bersangiz, bular bo'lib tashaydi, tavhidni bo'lib tashashadi. Tavhidni uchga bo'lish salafda yo'q. Mana aqidada bid'at boshlandi. Endi amallardagi bid'atlar bor. Masalan, Hazrati Umar radhiyallohu anhu'ni taroveh namozining bir imom orqasida jamoat bo'lib o'qishlikni tashkil etishlari bid'at edi o'zi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam taroveh namozini jamoat bo'lib o'qishlikka targ'ib qilmaganlar. O'qiganlar, ergashganlar, ergashgan bo'ldi. Keyinchalik oxirgi kunlari chiqmay qo'yganlar. Nimaga? Vojib bo'lib qolmasin deganlar. Hazrati Umar buni Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ning orqalariga jamoatni jamlaganlar, ayollarga alohida imom qilganlar va buni bir jamoat xatm Qur'on orqasida jamlangan, 20 rakat namoz o'qilgan. Mana shuni bir imomning orqasida jamlanib o'qishlikni ni'ma hadihil bid'a deganlar. Ba'zilar ni'mat bo'ladi, hadihi bo'lgandan keyin muannas muannasga qaytadi deydi. Nahv sarfni o'qigin. Ni'ma ham bo'laveradi. Ikkalasi ham bor rivoyatida. Ni'ma hadihil bid'a deganlar. Bu bid'a ne kadar güzel, ne kadar acayip bid'at bo'ldi deganlar. Endi
O'sha bid'at kalimasi Hazrati Umarning gapidan olinadi. Ya'ni hasana bid'at borligi uchun olinadi. Aslida sahobalar joriy qilgan narsa bid'at deyilmaydi. Nimaga? Payg'ambar alayhi salatu vasallam alaykum bi sunnati va sunnatil xulafa'ir roshidinal mahdiyin min ba'di deganlar. Mening sunnatimni mahkam tutinglar va mendan keyin keladigan xulafa'i roshidin hidoyat topgan sahobalarning sunnatini mahkam ushlanglar. U ham sunnat. Hazrat Umarning qilgan amallari islom ummati uni qabul qilgan bo'lsa sunnat bo'ladi. Lekin Hazrat Umarning bu gaplaridan nimani olamiz? Bid'atning amalda hasanasi bor demak. Nima hasana? Taroveh namozini hasana bid'at deyaptilar. Undan keyin mana shu hasana bid'atning davomlari bor. Masalan, Mavludi Sharif. Mavlid o'qiladi. Mavlid bid'at o'zi. Mavlid bid'at. Lekin hasana agar uni ichida zalolat bid'atlar qo'shilmasa, erkak ayol aralashib ketmasa, har turli shariatga xilof narsalar qo'shilib ketmasa, go'zal bid'at. Ni'mal bid'atu hadihi. To'g'ri, men xato aytibman. Bir birodar to'g'rilab qo'ydi. Ni'mal bid'atu hadihi deganlar. Xo'p. Lekin Mavlid Payg'ambar alayhi salatu vasallamning tug'ilgan oylari munosabati bilan yig'ilmay turgan, tarqoq turgan ummatni chaqirib, kelinglar siyratdan gaplashaylik, ilm bo'lsin, tarixni o'rganaylik, ulamolarning hurmati, boshqa dolzarb masalalarni chaqirilsa, buni ulamolar nima deyshti? Hasana bid'at deyshti. Bu haqida Bayhaqiyning gaplari bor, bu haqida Alusiyning gaplari bor, bu haqida Ibn Hajarning gaplari bor, bu haqida Subikiylarni bir qancha ulamolarni, hattoki Ibn Taymiyaning Iqtizo'is Sirotil Mustaqim kitobida alohida bor. Chiroyli amal deganlar. Aynan shu mavlidni. Demak, amalda go'zal bid'atlar bor. Ba'zi bid'atlar vojib. Masalan, Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida nahv sarf degan tushuncha bo'lmagan. Umuman, arablar arab tilini saliqasi bilan o'rgangan. Saliqasi nima? Ona tili bo'lgan. Ona tilidan eshitganini iste'mol qilgan. Lekin keyinchalik Abul Aswad ad-Duvali rahimahullohga Hazrati Ali radhiyallohu anhu buyurganlar. Qur'on lug'atiga ko'ra arab qoidalarini ishlab chiq degan. U kishi keyin fe'l, harf, ism deb taqsimlab arab tili shu narsalardan iborat. Avomillar bunaqa bo'ladi, ma'naviy avomillar, lafzi avomillar, simoiy avomillar kabi narsalarni qilgan. Mubtado albatta xabarga isnodi bo'ladi. Mana shunga o'xshagan narsalarni ishlab chiqqan. Bular keyin nima bo'ldi? Qur'oni Karimni o'rganishlikda Qur'on tilidan boshqa ajamlar uchun nahv sarfni o'rganishlik vojib bo'ldi. Mana hozir menga Qur'ondan ma'no aytaman desam, nahv sarfni bilish vojib. Balog'atni o'rganishim vojib. Lekin Payg'ambar alayhi salom davrlarida balog'at, fasohat, nahv sarf yo'q edi unaqa gaplar. Demak, keyin paydo bo'ldimi? Ha. Bu qanaqa amal? Vojib amal. Bid'at edi-ku? Ha, bu vojib bid'atlardan. Nimaga? Busiz Qur'onni tushuna olmaymiz. Ana endi asl zalolatdagi bid'at bilan amaldagi bid'atlar o'rtasida katta farq bor. Zalolatdagi bid'at birodarlar aqidada bo'ladi yoki ta'abbudiy masalalarda bo'ladi. Alloh taolo namozni 5 vaqt qildimi? Kimda kim uni 3 vaqt qilsa bid'at bo'ladi. Bu zalolat bid'at bu. Chunki ta'abbudiy masalalar. Buni hech kim ijtihod qila olmaydi. Butun islom ummati ittifoq qilgan salaf 5 vaqtni bizga rivoyat qilgan. Namozning rakatlari, peshin namozi 4 rakatmi? Uni 6 rakat qilgan odam bid'at qilgan bo'ladi. Lekin boshqa amallarda hasana va vojib bo'lgan bid'atlar kategoriyasi bor. Uni ajratib olishlik uchun biroz izlanish kerak, biroz ulamolarga quloq solish kerak. Shunda o'rtada muhokamalarda janjal bo'lmaydi. Endi mushrik deyish, kofir deyish bu xatarli.
bu zalolat bid'atlariga kiradi. Tushunarlimi? Ahli kitoblar to'g'risida, mana Qur'onda ahli kitoblar deb keladi-ku zikrlar. Ahli kitob deb keladi. Hozirgi ahli kitoblar shu Qur'onda yozilgan ahli kitoblarga to'g'ri keladimi yo bular hozir boshqa umuman boshqami ular? Ahli kitob deyilmaydimi hozirgilarda? Yo, ahli kitob deyiladi. Hozirgilarni ham ahli kitob deyiladi, o'tganlarni ham ahli kitob deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yashab turgan paytlarida Qur'on Karim nozil bo'lar ekan, ahli kitoblarning ayollari sizlarga halol qilindi degan oyat nozil bo'lganda, shu oyatning ro'barosida boshqa bir o'rinda ahli kitoblar nasroniylar Isoni ibnulloh deyishardi. O'sha paytda yahudiylar Uzayrni Allohning o'g'li deyishardi. Ular ham mushrik edi bu jihatdan, lekin fiqhi jihatdan ularning ayollarini shariat halol dedi. İslam şeriatı. Bugünkü günde hem şu. Ular İsa'nı Allah'ın oğlu deydi. Yahudiler Uzayr'ını Allah'ın oğlu deydi. Lekin ayollarını aynen Yahudi Nasrani'lerinkini caiz deydi. Bazı cihatları özgergen bulsa da, lekin aslı da ular ahli kitap bulsa, ahli kitap deyip itibar kılınladı. Şunarlıyım mı? Şunarlıyım, rahmet ettim. Selamet bulayım.